Assalomu alaykum. Ismim Buxorov Bahodir. Buxoro viloyati Jondor tumanidanman. Yoshim 18 da. O'zi umuman ITga kelishimga dadam sababchi bo'lganlar. Chunki dadam o'zlari buxgalterlar. Kelajakda o'z kasbimni tanlashda dadam bilan maslahat qilganimda shu programmistlikni maslahat berdilar. Shundan keyin o'qishga topshirish oldi qiziqib internetdan qidirib ko'rganimda IT bilan aloqador faqatgina PGP universiteti chiqib keluvdi. Shu sababli PGP universitetiga o'qishga topshirganman. O'qishga topshirish oldi grantga tayyorlanganman, Unicorn grant uchun tayyorlanganman. Afsuski, grantga kira olmaganman. Kontrakt asosida PGP universitetiga qabul qilinganman. Birinchi kurs, ikkinchi semestrda Unicorn grant uchun yana qabul ochilganini aytishdi. Men shunga harakat qilib, Unicorn grantiga topshirib ko'rdim. Imtihon natijalarim yaxshi chiqqanligi sababli 18 million so'm grant mablag'i ajratildi. Grant mablag'idan tashqari yotoqxona va 3 mahal bepul ovqat bilan ta'minlandi. PGP universitetiga kirganimdan so'ng ITga ilk qadamimni qo'yib bordim. Bunda Dostonbek Abdumajidov degan ustozimiz bor, Java dasturlashtirishdan saboq berganlar. Shu orqali ITga kirib kelganman. Bundan tashqari yaqin kursdoshlar o'tirdim. Dars faoliyatlari juda qiziqarli va o'ta yuqori malakaga ega o'qituvchilarimiz dars berishgan. Ikkinchi kurs Unicorn yozda qabul ochildi. Qabul shartlarida o'sha birinchi kurs davomida yaxshi baholarga ega bo'lganligi, davomati yaxshi bo'lganligi, ustozlardan yaxshi feedbacklar berilishi, undan tashqari yana qo'shimcha imtihonlar mavjud edi. Ushbu etaplardan o'tganimdan so'ng soft skill bo'yicha qo'shimcha suhbat bo'ldi. Ushbu suhbatdan so'ng grant natijalari e'lon qilindi. Ikkinchi kursda 33 million so'm grant mablag'i yutganligimni aytishdi. Shundan xursand bo'ldim. Grant yutganim bu o'qishim uchun va keyinchalik ish faoliyatim uchun ham juda katta yutuq bo'ldi men uchun. Birinchi ish faoliyatimni 2024-yil noyabr oyida boshlaganman. Ilk buyurtmam juda qiziqarli bo'lgan. Ko'pchilik birinchi oyligini adasiga bersa, men o'sha dadamni olganman birinchi oyligimni. Dadamni ishxonasiga Hamkor Leasing kompaniyasiga veb-sayt kerak bo'lgan. Shunda dadam menga aytib qolganlar, shunaqa bizga veb-sayt kerak, qilib bera olasizmi deb aytganlarida. Bo'ldi deb zakaz olganmiz. Zakaz olish mobaynida shunaqa menga g'oya kelib qolgan. O'z faoliyatimni keyinchalik bitta zakaz bilan to'xtatmas, keyinchalik bir nechta buyurtmalar olib, shartnoma asosida boshqa kompaniyalar bilan ish faoliyatini yurgizish maqsadida o'zimni yakka tartibdagi tadbirkor sifatida davlatdan ro'yxatdan o'tkazdim va birinchi shartnomamni $3000 ga, ya'ni o'sha 35 million so'mga amalga oshirdim. Birinchi buyurtmam shu veb-sayt bo'lgan. Hozirgi kunda YTT faoliyatimni yakunlab, MCJ faoliyatiga o'tkazganman. Sababi 2024-yil noyabr oyidan boshlab 2025-yil mart oyiga qadar 56 million so'm оборот bo'lgan. O'sha оборот yuqori bo'lganligi sababli o'z faoliyatimni kengaytirish maqsadida mas'uliyati cheklangan jamiyatga o'tishga qaror qildim. Hozirgi kunda kompaniyamda 5 nafar xodim ishlaydi. Shulardan 4 nafari PGP universiteti ikkinchi kurs talabalari. Undan tashqari yana bir katta imkoniyat menga PGP universiteti imkon bergan. O'qishdan tashqari universitetda o'zida qolib, o'sha ish faoliyatimni yurgizganman. Kelajakda hozirgi kompaniyamni, Saivo nomli kompaniyamni global miqyosda outsourcing kompaniyasi sifatida yurgizish va global miqyosga chiqarish. Unicorn granti juda katta imkoniyat taqdim etadi. Kontrakt miqdori qoplab berilishi, undan tashqari yotoqxona bilan ta'minlanishi va qo'shimcha sifatida 3 mahal bepul ovqat bilan ta'minlanishi bu juda katta imkoniyat. O'zbekistonda ko'pchilik universitetlarda bunaqa imkoniyat yo'q. PGP University bilan o'z orzularingizga erishing.